Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari va obunachilar. Bugun biz Namangan avtomashina bozoriga kelganmiz. Hafta kuniga yakshanba, 12 aprel sanasi. Qo'ldan kelgancha bu qismga Ticolardan chiqarishga harakat qilamiz. Kanalda yangilar obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysizlar. Xo'p, akalar, biz mana shu Tico'yimizdan boshladik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kelib qoldingizmi? Keling, ota, assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Xo'p, Tico'yimiz nechinchi yil, ota? 97-yil корейский mashina. 97-yil корейский, ha? Aylantirib ko'ring. Рама, стойка lar butun, kuzovlari, yurish turishlari hammasi yaxshi. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, mana ichki salon holatlari. Xo'p, yurgan yo'li qancha, ota, buni? Yurgani 350 ming. 350 ming, lekin идеальный holatda, mana ko'rishlaring mumkin. Motor qanaqa, ota? Motorlar yaxshi. Yaxshi holatda. A bir ko'rsataylik. Ko'rsat. Ochib beraman. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, motorlari xudo xolasa yaxshi holatda. Xo'p, endi buni nechi pul deyapmiz, ota? 2,5 ming dollar. 2,5 ming. Beradigan pulingiz qancha? Ozgina o'tib beramiz. Ozgina o'tib berasiz. Xo'p, nomerimizni aytib o'taylik. 91lik 91lik 351 351 35 35 24. 24. Siz bilan xudo xolasa aloqaga chiqishadi. Kelishilgan holda, obunachilarimizni xursand qilgan holatda kelishilgan beraverasiz, ota. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bozoringizga baraka bersin, ota. Charchamang, sog' bo'ling. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, mana oq rangidan topib qo'ydim sizlarga. Aka, assalomu alaykum. Buni yili necha, aka? 2003-yil. Xo'p, yurgan yo'li qancha, aka? 352 ming. Necha pul narx aytyapmiz endi? 2,5 ming, a? Akalar, hozir men sizlarga salon holatini ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Yaxshi holatda olib minsalaring bo'ladi. Xo'p, endi aka, buni barter variantlari qanaqa? Yo'q, faqat naqami, aka? Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, barterga ham bor deyaptilar, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Aka, endi siz bilan qanday bog'lanishadi? Nomerimizni aytib o'taylik. 94 254 41 11, ha. Bo'ldi, aka, sizga bo'lmasam YouTubedan telefon qilishadi. Kanalimizdan chiqqan insonlarni bir xursand qilgan holatda kelishilgan holda qilib berasiz, aka. Bozoringizga baraka bersin, aka. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'k rangidan topib qo'ydim sizlarga. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xo'p, aka, buni yili necha? 99. 99-yil. Yurgan masofasi qancha, aka? 213 ming bo'ladi. 213 ming. Краска si qanaqa? Краска почти 5% ham chiqmaydi, orqa eshikda. Orqa eshikda ozgina, ha, aka? Aha. Hurmatli kuzatuvchilar, men sizlarga buni salon holatini bitta ko'rsatib o'taman. Ko'rinishlar juda ham zo'r holatda. Tonirovka, ruxsatnomalar hamma yo'g'i bor. Tonirovkasiga ham ruxsat bor, ha, aka? 7 oy, 8 oy. Akalar, mana. Bitta ochingda, aka. Monitorlar, deflektor hamma yo'q qo'yib qo'yilgan. Monitor, defektorlarigacha qo'yilgan ekan, akalar, mana. Kliplari bor, hamma yo'q yetarli. Xudo xolasa. Nechi pul deyapmiz, aka, endi buni? 3000 o'tib beramiz hozir. 3000 ozgina kami bor. Aynan arzon avto kanalidan chiqishadigan bo'lsa, yo'lni qilib berasiz, aka. Xo'p, siz Propan gaz bo'laman, propan gaz ballonlargacha bor ekan, akalar. Tabletka. Lekin bunaqasi hali chiqmagan bozorga. Juda ham qulay narxlarda, akalar. Xo'p, nomerimiz necha, aka? 91lik. 91lik 755 755 50 55. 50 55, ha. Aka, bo'lmasam xudo xolasa chiroyli qilib kelishilgan holda qilib berasiz. Bozoringizga baraka bersin, aka, charchamang. Rahmat.